Qo'rg'onda tumanida o'tkazilgan navbatdagi sud majlisida yo'l patrul xizmat xodimining to'xtash ishorasiga bo'ysunmay ketgan Jiguli rusumli transport vositasining 23 yoshli haydovchisiga sud hukmi o'qildi. Unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-5 moddasi 2 qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdorida, ya'ni 3 million so'm jarima jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi 1 qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobari miqdorida, ya'ni 1 million 500 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Endilikda yaxshigina jarima to'lashiga to'g'ri kelgan haydovchining oilasida yagona boquvchi ekanligi va bundan oldin sudlanmaganligi inobatga olindi. Biroq bu unga dars bo'lishi lozim. Masalaning asl mohiyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, asli u boshqa bir qoidabuzarligi sabab to'xtatilgan edi. Qor yog'gan munosabati bilan shu xavfli manevrlar qildim. Uni hayot uchun xavfliligini bilgandim. Boshqa qaytarmaydi. Chin yurakdan pushaymonman. Turli xavfli manevrlarni amalga oshirib, mazkur xatti-harakatlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib, o'zini ko'z-ko'z qilishga uringan shovvozning o'ylaganlari niyatidan boshqacharoq tus olganligini ko'rib turibsiz. O'zi va o'zgalar hayotini xavf ostida qoldirish va shu orqali tanilishga uringanlar axir mana shu taqlid mashhurlikka erishmoqdalar. Alal-oqibat moddiy ziyon ko'rgan ham o'zlari bo'lishadi albatta.